assalomu alaykum aziz o'quvchilar reyting darslarini oxirgi qismi bilan tanishib chiqamiz ushbu video darsimizda oldingi darslarimizda barcha qismlarni ko'rib chiqdik va navbat part five savollariga keldi reyting qismini part five savollari eng qiyin savollari to'plangan qism hisoblanadi va eng yuqori ballarni beradigan qism aynan mana shu qism agar siz sivan olmoqchi bo'lsangiz albatta mana shu savollarga javob berishingiz kerak hammasiga bo'lmasada balki iloji boricha ko'proq savollarga javob berish kerak umuman reyting qismi ozgina kutilmagandek bo'ladi odatda natijalar chunki ko'pincha topshirib chiqqandan keyin o'quvchilardan eshitamiz o'zim shaxsiy tajribamdan ham kelib chiqib aytishim mumkin reyting qismida aynan qandaydir um, g'alatiroq bir holat bo'ladi misol uchun ishlab chiqasiz ishlab chiqqandan keyin to'g'ri deb ishladim deb o'ylaysiz hammasini lekin <laughs> javoblar nimagadir pastroq chiqadi umuman ate testi bo'yicha natijalarni bir ko'radigan bo'lsak asosan aynan o'sha reyting qismi pastroq chiqadi va um, endi ielts bilan solishtirganda misol uchun asosan ielts listenin reading baland chiqadi chunki bu obyektiv baholanadigan narsa shu savolga to'g'ri javob bersangiz bo'ldi ya'ni qandaydir bir o'ylab topish keragi yo'q iti bilan spg o'xshab lekin multi level testda nimagadir mana shu e narsa unchalik to'g'ri kelmayapti misol uchun shaxsan men o'zim ielts topshirganman listening to'qqiz olganman c t darajadagi savollarni yuz foiz ishlaganman lekin afsuski o'sha level testga kirib chiqqanimdan keyin natijalarim qoniqarli emas letin eng baland natijam yuz baldan sakson yetti ball bo'lgan reytingda eng yuqori ko'rsatkichim yetmish besh ball bo'lgan hattoki saksonga ham yetmagan lekin o'zi ishlab ishlayotgan paytimda ishonch bilan to'g'ri ishladim deb chiqqanman lekin shunaqa bir ajoyib holat bilmadim qandaydir bir muammo bor yoki tekshirishda yoki savollar tuzishda yoki endi biz ishlashimizda bo'lishi mumkin lekin endi ko'pchilik misol uchun faqat menda emas juda ko'p odam shu narsani nima qilyapti aytyapti o'sha xato qandaydir bir xatolik bor qandaydir bir muammo borligi haqida reyting bo'yicha shuning uchun endi iloji boricha bu narsalarni aytishdan maqsad iloji boricha yaxshiroq ishlashga harakat qilishingiz kerak reyting qismini demoqchiman ya'ni attention ko'p beriladigan qism aynan reyting bo'lishi kerak chunki leseing nisbatan adolatli nisbatan desam bo'ladi unda ham endi ozgina kamchiliklar bor baribir reytingi lekin o'sha ozgina qandaydir bir <laughs> g'alatiroq va mana shu sababli siz ko'proq e'tiboringizni reinga qaratishingiz kerak va aynan part five savollari juda yam muhim rol o'ynaydi hop part five savollari o'zi ikkita qismdan iborat part five savollari ichida Uh, not completion yoki uh, summary completion desa ham bo'ladi yoki gap filling desa ham bo'ladi ya'ni qisqacha uh, kı o'sha uh, nimani tekstni uh, nimasi bo'ladi aslida buni nomi summary completion savollari summary completion deyiladi ya'ni o'sha işte, tekstni summary qilib summarize qilib beradi kichkina paragrafda va mana shu paragrafda joylar qolib ketgan bo'ladi siz tekstdan so'z olib yozishingiz kerak bo'ladi ya'ni s so'z yozish qismi bu birinchi qism undan keyingi ikkita savol bo'ladi doim multiple choice savollari Part, multiple choice savollari oldingi part fo multiple choice savollari emas oldingi safargi multiple choice savollari ya'ni part foda berilgan ular aynan specific informationni topish kerak bo'ladi ya'ni umumiy qandaydir bir aniq bir ma'lumotni topish kerak bo'ladi bunda esa part fivedagi savollardan kamida bittasi general understanding tushunishga çün, qaratilgan savol ya'ni umumiy tekst haqida so'raydi odatda tekstni nima uchun yozilgan maqsadi nima yoki bu qayerda bo'lishi mumkin bu tekst ya'ni umumiy tekstni tushunishingiz kerak hozir mana ko'ramiz savollarda kamida bittasi shunaqa global question deydi buni o'sha aynan e, tekst bo'yicha umumiy bir tushunchangizni tekshiradigan savollar aynan п ma'lumot emas lekin bittasi hozir ko'ramiz shu yerda shunaqa savollarni ko'rib chiqamiz okay demak hozir endi tushuntirib o'taman qanaqa qilib ishlash strategiyalar qanday narsalarga e'tibor berish kerak mana shular orqali demak part five savollarini ham ko'rib chiqamiz p demak mana part five savollarini ko'rib turibsizlar mirat lifsty haqida savollar o'ttizdan o'ttiz beshgacha bor yo'g'i olti dona savol lekin mana shu olti dona savol juda katta mark beradi imtihon paytida shuning uchun judayam bir e'tibor bilan ishlash kerak bo'lgan savollar o'zi umuman olganda unchalik qiyin emas agar olib qaraydigan bo'lsak mana so'zlar sonini hozir hisoblab chiqamiz nechta so'zdan iborat ekanligini taxminan ho'p to'rt yuz ellik yettita shu besh yuzta olti yuzta atrofida so'z bo'ladi hozir buni ichida to'rt yuz ellik yettita ekan unchalik katta tekst emas e, savollar ham unchalik qiyin emas mana olti e, dona savol bor bu yerda ko'rib turibsizki mana o'ttizdan o'ttiz 30 uchgacha e, e bu summary completion savollari keyin o'ttiz to'rt va o'ttiz besh bular maltiple cho savollari xuddi shunaqa shaklda tushadi imtihonda ham mana shunaqa sumar completion va oxirida multiple choice savollari endi tekstni o'zini demak birinchi o'rinda siz o'qib o'rganib chiqib savollarga javob berishni tavsiya qilaman buni ekplanationlarni o'rganishdan oldin videoda o'sha linki bo'ladi qayerdan ana shu narsani o'zingizga yuklab olib ishlash imkoniyati bor sizda telegram kanalimizdan va undan keyin albatta explanationlarga e'tibor bersanglar bo'ladi xo'sh demak endi de hozir birgalikda ana yani shu e, savollarga javob berib o'tamiz okay demak birinchi o'rinda savollar bilan tanishib chiqamiz umuman olganda birinchi nimani o'qish kerak tekstni o'qish kerakmi yani yoki savolni o'qish kerakmi degan savolga ham javob berib o'tib ketsam oldingi videolarda ham aytganman yana bir bor shuni shunga urg'u bermoqchiman men doim ishlaganimda har doim birinchi o'rinda tekstni o'qiyman e, tekstni yaxshilab o'qib tushunishga harakat qilaman va undan keyin savollarga o'taman shu narsani sizga ham tavsiya qilaman chunki savol bilan tekstdan sсразу javob topishga harakat qilish ozgina vaqtni noto'g'ri taqsimlanishiga olib kelish mumkin shuning uchun endi kimga qanaqa misol uchun kimlardir aytaylik shu birinchi savolni o'qib turib keyin tekstni o'qish mumkin bu ham unchalik noto'g'ri narsa emas lekin men o'zim shaxsiy tajribamdan kelib chiqib aytyapman bu o'zimni strategiyam qo'llaydigan sizga misol uchun balki boshqacharoq holatda ma'qulroqdir bemalol foydalanishingiz mumkin qaysi biri sizga yaxshiroq ball olib kelsa ho'p endi savolga yuzlanamiz o'ttizinchi savolni birinchi tahlil qilamiz demak bu yerda hozir <laughs> ozgina kattalashtirib ko'rsatsam ham bo'ladi birinchi o'rinda <laughs> hop demak birinchi o'rinda <laughs> biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu summarni o'qib chiqib tekstni o'qib bo'lgandan keyin qanaqa javoblar <laughs> qo'yishimiz mumkinligi haqida o'ylaymiz ya'ni prediction qilamiz oldindan ya'ni qanaqa so'z turkumi so'z turkumi bo'lsa ham qanaqa bir <laughs> so'z qo'yishimiz mumkin mana shularni o'ylab ko'ramiz va undan keyin javobni e, qidirishga o'tishimiz mumkin ho'p demak migratory lifestyles nuqta nuqta theya'ni migratoko'chmachi hayot tarzi yoshlarni bir narsa qiladi va ular ana shu rejalashtirilmagan sayohat qilishga xohishi yuqori bo'lgan yoshlarni bir narsa qiladi ya'ni qiziqtiradi shunga o'xshash so'z ya'ni verb kerak bu yerda bizga mana shu joyga verb yozishimiz kerak qanaqadir shaklda bir yozishimiz kerak va aytib o'tdim misol uchun o'ziga tortadi qiziqtiradi shunaqa so'zlardan biri chunki mana shu ma'nodagi gap ketyapti o davom etamiz nomadic herders tend to choose way taking into account hop nimanidir hisobga olib ular yo'lini tanlay deyapti herder herder degan so'zni bilishingiz kerak agar podachi degani ko'chmanchi podachilar yo'lini tanlashadi qilib qo'yib buni ham yo'lini tanlashadi nimanidir hisobga olib ho'p nimanidir hisobga olib misol uchun endi ob havo bo'lishi mumkin yoki aytaylik biror bir yovvoy misol uchun yovvoy hayvonlardan aytaylik yirtqichlarni hisobga olib bo'lishi mumkin shunaqa so'zlardan biri tushadi ya'ni bu yerda qanaqadir nan kerak bizga va mana shu narsani hisobga olib yo'lini tanlashi kerak odamlar the community had to be cautious all the time ya'ni bedwinlar haqida gap ketyapti shunaqa bir jamiyat bor bedwinlar arablarda ko'chmanchi shunaqa bir qabila bor ular har doim cautious bo'lishi kerak ya'ni ehtiyotkor bo'lishi kerak uh, they farm animals the dan keyin endi verb olinishi kerak bu uh, yerda o'zini fermadagi hayvonlarini nima qilish uchun asosan endi himoya qilish uchun bo'ladi bu yerda ya'ni boshqa bir variant ko'rmayapman bir yaxshiroq o'qiganimizda yana bilib yani olamiz themocan have no words for property And property degani de ya'ni mokin degan so'zni bharyat qilib qo'yishim kerak ya'ni mokinlarda aynan mana shu turdagi property haqida so'z yo'q ya'ni property degani bu yerda mulk degani mulkni turlari har xil bo'lishi mumkin xususiy bo'lishi mumkin davlat mulki bo'lishi mumkin umumiy bo'lishi mumkin mana shunaqa so'zlardan birini qo'yishimiz kerak yoki ko'chmas mulk bo'lishi mumkin mana Man e, shunaqa so'zga ularni tilida aynan shunaqa so'z yo'q ekan to'g'ri keladigan xo'sh okay endi e, keyinchalik o'ttiz e, to'rt o'ttiz besh savollarini ko'rib chiqamiz hozir endi asosan aynan savollariga e, to'xtalib o'tamiz xo'sh demak endi birinchi savoldan boshlaymiz javob e, qidirishni o 'sha o'ttizinchi savolga e, to'g'ri javobni topishga harakat qilamiz ozgina kichikroq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin e, sababi iloji boricha men Uh, kattalashtiraman mana ho'p ok demak magratt lifsta haqia ga ketyapti buni ham haydaib qo'yishimiz mumkin va yoshlar uh, ya'ni yoshlar bilan bog'lash bog'lash kerak ularni ho'p nimadir qiladi mana shu yoshlarga nimadir qiladi ho'p mana shu narsani topishga harakat qilaman ho'p va bizga uh, javob bu yerda qayerdan keladi ho'p ommunitynline osh communitie numbers However, the low of the is as strong as ever mana The gypsy lifestyle and the gypsy lifestyle degani o'sha migratev lifestylga to'g'ri keladi continue to inspire people especially the young mana especially the young va ayniqsa yoshlarni nima qiladi deyapti inspire qiladi deyapti inspire ya'ni inspire degani ularga ilhom beradi deyapti ya'ni o'sha bu yerga demak to'g'ri javobimiz inspire bo'ladi ekan inspire deb yozib qo'yamiz hozir inspire xo'sh ya'ni uh, ana shu yoshlarni ruhlantiradi ularga qandaydir bir uh, motivatsiya beradi shunaqa yashash tarzi demak inspire the use demak bu yerda mana people especially the young uh, ya'ni o'sha jalb qiladi degan ma'noga yaqin so'z so'zhop davom etamiz endi keyingisi nomatic way ak bir narsa account hop uh, herders, nomadic herdersni topishimiz kerak birinchi o'rinda xo'sh uh, nomadi hrders xo'sh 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 hozir topamiz bedwin community так qayerda edi xo'sh based on strong bonds ha ah, mana most numeric communities mana Numeric nomeric like community deb beryapti bu yerda hoi boshqa qtdanmanqiib demak Uh, o'sha uh, herders mahrrsnomai community deb berilyapti hsen leading the animals across fixed roads based on hop based on degan so'zimiz uh, taking into accountga ke to'g'ri keladi ya'ni taking into account nimani hisobga olib ekan demak pastures pastures degani o'sha uh, nimalar boqiladigan joylarni pasture deydi uh, hayvonlar boqiladigan o'tloqlarni pascha deydi shuning uchun biz pasthu degan javobni yozib qo'yamiz hozir bu yerga Uh, underline ham um, bo'ladi ya'ni uh, pastchilarni hisobga olgan olayad, holatda olayad, o'zini yo'lini tanlaydi ya'ni misol uchun yo'lida o'tloqli joy bo'lsa shu tarafga qarab yuradi demoqchi bubian demak beon into account bilan mana sinonim bo'lyapti uh, take into account bilan buni ham xo'sh va demak javobimiz pastures ekan davom etamiz endi the the community had to be cautious all the time To the the farm animals in the Bedouin community community of the success uh, to group which enable the ability to protect the uh, group of the group from outsiders along with the excellent worship oh, okay, so. oh, right? battle of also, also so or group feeling which enhance the ability to protect the the group from outsiders yani, tashqa nimalardan himoya qilish uchun hop on round constant alertness mana constant alertness degan so'zga e'tibor bering uh, alertness degani o'sha kaustiousga sinonim bo'ladi ya'ni alert bo'lish cautcious bo'lish degani to protect livestock livestock so'ziga e'tibor bering livestock so'zi uh, farm animals ya'ni uy uh, hayvon o'sha hayvonlarni livestock deydi farm animals bilan bir biriga yuz foiz mos tushadigan so'z va endi bizga to'g'ri javob mana kelyapti protect degan so'z demak himoya qilish uchun ekan ho'p bu so'zimiz oldindan predik qildik va mana ko'rib turibsizlar haqiqatdan ham shunaqa javobimiz to'g'ri chiqdi ya'ni oldindan bir o'ylab ko'rgandik haqiqatda shu so'z to'g'ri keladi deb protekt so'zini biz to'g'ri javob sifatida yozishimiz mumkin xo'sh davom etamiz endi keyingi so'zimiz mokinlar haqida mana mokinlar bu yerda kelgan Uh, property qanaqadir propertyga ularni so'zi yo'q ekan ho'pshu so'znio topishga harakat yani qilamiz xo'sh temporary xo'sh changed mana there is a culture of sharing to the that the language ya'ni language mana uh, languae so'ziga e'tibor beramiz uh, bu yerda demak uh, word so'zga ketyapti endi sinonim bu yerda contains no word ya'ni unaqa uh, no word no word mana No word, no words deb beryapti uh, for individual possessions. mana possession degani property degani property bilan sinonim bo'ladi va bu yerda endi demak javobimiz individual bo'lar ekan ya'ni individual degani de shaxsiy degani Ana shaxsiy narsalarga anglatuvchi shaxsiy narsalarga anglatuvchi so'z yo'q deyapti yani, ularda hamma narsa bo'lishiladi teng bo'lishiladi va Uh, bu narsa shaxsiy narsa shaxsiy buyum degan narsaga teng keladigan so'z yo'q ekan qiziq holat ok y demak mana shunaqa qilib javob berdik mana uh, ko'rib chiqdinglar asosan bu yerda mana kiyvordlarni maach qilish orqali uh, topyapmiz o'sha uh, javobdan oldin kelgan kiyvordlar javobdan keyin kelgan kiyvordlar bir biriga mos qo'yilsa albatta javobni topish juda judayam oson bo'ladi xo'sh davom etamiz endi keyingi savollarni tahlil qilib olishimiz kerak xo'sh 34 35 o'ttiz beshinchi savollar aording tothe passage the moen endi mokenlar haqida yana gap ketyapti passejga ko'ra mokenlar mana shu A, B, C, D, abd javoblaridan biriga to'g'ri keladi Xo'p, demak javoblarni tahlil qilamiz. hardly share the own hardly share the own degani hardly share degani so'z muhim berdi. deyarli shaxsiy narsalarni bo'lishmaydi lekin biz ko'rdikki uh, tekstda uh, individual narsalar yo'q hamma narsa ularda bo'lishadi demak a javobimiz biz avtomatik ravishda chiqarib yuborishimiz mumkin o'sha i̇şte tekstdagi ma'lumotga asoslanib oldindan chiqarib uborishimiz mumkin sababi biz bildikki ular ularda shaxsiy buyum degan narsa yo'q shuning uchun bu javobni biz chiqarib yuborishimiz mumkin evet. leave on sea during the rainy season endi buni hozir biz bilmaymiz aynan uh, demak nimada yashaydi dengizda yashaydi deyapti yomg'irli ob havoda oh. change their because of the restrictions hopya'ni lifestylni o'zgartirdi chunki Çün ularga cheklovlar o'rnatildi escape to to become a to the modern world escape degani o'sha qochib ketishdi uh, zamonaviy dunyoga uh, adaptatsiya bo'lish uh, uchun uh, o'sha moslashish uchun hop endi qaysi javob to'g'ri ekanligini um, ko'rib chiqamiz xo'sh demak bu yerda to'g'ri javobimiz hozir men o'zi o'qigan ma'lumotimga ko'ra bu yerda si bo'ladi hozir shuni isbotlashga harakat qilaman nima uchun boshqa javoblar noto'g'ri ekanligini ham isbotlab beraman ho'p okay endi uh, demak bu yerda aytyaptiki qarasanglar however the Mokins lifestyle has more recently been uh, affected by government restrictions uh, onthea activities va hokazo hokazo aynan mana shu joyi bizga to'g'ri javobni beradi ya'ni mokinlarni hayot tarzi davlat tomonidan qo'yilgan cheklovlar sababli o'zgardi va mana shu demak javobimiz the lifestyle because of restriction restriction so'zi mana bir xil berilyapti mana shu qismdan demak javob to'g'ri ekanligini aniq bilib olamiz ho'p endi nima uchun b javob noto'g'ri bo'ladi lekin mana shu ma'lumotlar berilgan aslida mana misol uchun s raini sezon haqida gap ketgan nima uchun noto'g'ri bo'lishini ham ozgina aytib o'tsam hop demak bu yerda qarasanglar ular haqida gap ketganda aytganki ular yomg'irli holatda yomg'irli munson sezonda mana during the dry season mana during the dry season they live on traditional houseboats. ya'ni quruq uh, nimada faslda ya'ni o'sha yomg'ir bo'lmagan faslda ular nimada sida yashaydi ya'ni housbotda yashaydi ya'ni o'sha yashashadi and during the qay'iqlarda season munson degani yomg'irli degani xo'p yomg'irli Uh, ob havo bo'lganda ular temporary villada de yashaydi deyapti de. ya'ni temporary village degani de. bu o'sha vaqtinchalik uh, mahallada yashashadi Ma vaqtinchalik joy qilishib o'sha yerda yashashadi endi bu yerda şey berilgan gapga ko'ra rainiy sezonda deyapti de. yani, bu mutlaqo noto'g'ri narsa yashaydi rainiy emas shuning uchun b javobimiz xato bo'ladi hop uh, va modern worldga escape to become a customer umuman bunaqa ma'no yo'q uh, bunaqa ma'lumot yo'q to'g'ri bo'lishi mumkin to'g'ri lekin aynan xuddi shunaqa mazmundagi gap yo'q bo'lganligi uchun biz bu javobni ham noto'g'ri javob sifatida qabul qilamiz xo'sh endi oxirgi savolimiz what is the writers purpose in the reading passage ya'ni mana shu savol mana shu global question deydi shuni uh, nimani yozuvchini maqsadi nima buni buni yozishdan degan savol ho'p demak to explain the future of backpacking culture hop ya'ni backpacking culturni o'sha ko'chmanchi hayot tarzini kelajagini tushuntirib berish ho'p to'g'ri backpacking haqida gap ketyapti bu yer tepada misol uchun yoshlar qiziqyapti degan narsa bor lekin kelajakda bunaqa bo'ladi kelajakda yo'q bo'lib ketadi degan bir umumiy xulosa yo'q shuning yani, uchun biz bu javobni noto'g'ri deb hisoblaymiz to compare the success noma groups hop nomadi group ko'chmanchi guruhlarni muvaffaqiyatini uh, compare qilish maqsadida deyapti ya'ni bu yerda taqqoslash yo'q to'g'ri Nomadic nobadi kommunitylar uh, manaqa yashaydi bunaqa yashaydi dep degan narsa bor lekin bunisi bunisidan ko'ra yaxshiroq bunisi yaxshiroq yashayapti yaxshiroq moslashdi degan bir qanaqa comparison bo'lmayapti bu yerda ko'ryapsizlar bu yerda men hozir uh, javob berayotganda aynan qandaydir qismlarini misol uchun highlight qilmayapman misol uchun biror bir so'zni highlight qilmayapman chunki bu umumiy tushunish darajangizni tekshiradigan yani butun tekstni qanchalik yani g'oyasini qanchalik to'g'ri tushunganlingizni tekshiradigan yani, savol shuning uchun aynan qandaydir bir spesifik qismidan olinmayapti bu javoblar hop davom etamiz to criticize the lack of tolerance of for traveling hop, tolerance for ofotraveing communities hech narsani qilmayapti bu yerda tolerance haqida umuman gap yo'q ya'ni uh, travelling kommunitiylarga bo'lgan shularga s h chidamaslik ularni haligi qabul qilmaslikni tanqid qiluvchi tanqidiy biror bir narsa o'qimadik noto'g'ri qilyapti yoki bunaqa qilmaslik kerak degan gaplar umuman yo'q va oxirida endi to'g'ri javobimiz d bo'lib qolyapti o'z o'zidan hozir endi shu nima uchun d ekanligini ozgina tushunib olishga harakat qilamiz to highlight the current state of traditional traveling cultures ya'ni hozirgi holatini tushuntirib berish maqsadida shu narsani yozyapti ekan ya'ni hozirgi holatda misol uchun mana mokinlarda restriction bor bedwin communitylarda <laughs> ham boshqa narsa bu misol uchun oxirida mana sami haqida gap ketyapti ularni ham o'sha oldinlari bemalol tundrada ko'chib yurishardi lekin hozir ularda ko'chish yo'q ya'ni mana shunaqa ularni hozirgi aynan holatini gapirish <laughs> maqsadida aytyapti endi aynan ko'proq to'g'ri javobga siz yetaklaydigan qism mana shu oxirgi qism bo'ladi mana shu joylarni yaxshilab agar o'qiydigan bo'lsangiz o'sha aynan bizni fikrlarimizga to'g'ri kelayotgan fikrlar berilgan o hozir ozgina hayrat qilishga biror <laughs> bir rang topishga harakat mana shu rangda qilsak mana shu qism aynan bizga to'g'ri javobni beradigan qism asosan shu xulosada bo'ladi raterni main purpose ya'ni oxirida konklusion qismida bo'ladi lekin tepada ham albatta shunga o'xshash ma'lumotlar berilgan bo'ladi asosan oxiridan izlaysiz mana shu javobini okay demak mana shunaqa edi part five savollari mana shu oxirgi partida ko'rdinglar mana multiple choice savollarini ishladik sorry multiple emas not completion summary completion savollarini ishladik va multiple choice savollarini ishladik keyinchalik is, uh, albatta bu yerda sizni so'z boyligingiz o'sha parafras qila olish qobiliyatingiz tekshiriladi va well, umumiy g'oyalarni qanchalik yaxshi tushunishingiz tekshiriladi mana shulardan iborat edi demak uh, mana shu explanation darsi hop mana ko'rib chiqdik demak part five bo'yicha qanday ishlash strategiyalari qanday yondashish kerak nimalarga e'tibor berish kerak o'ylaymanki ushbu darsimizdan siz o'zingiz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling